oshga tayyorgarlikni yakunladilar. Deyarli salatlarni oqish jarayoni bo'lmoqda. Chennai shahrida haqiqiy o'zbekona palov bahramizni boshlaydi. O'zbekcha shaxmat olimpiadasi mehmonlari uchun O'zbekiston delegatsiyasi tomonidan ikkinchi qozonda ham osh bor. Ikkinchi qozon bu yuqoridagi navbatga qolgan qoldi. Vegetariyasi osh qildik. Go'shtsiz. Qovoq qaldik. Xo'sh. Qachon kelib chiqdingiz? Bu shekilda shop ichingiz. Avval ketdik. Vegan osh qaruvchilar kuni. Bahriddin akani shogirdlari yordamchilari asosiy shu boshlamoqdalar bu yerda. Shaxmat federatsiyasi mutasaddilari. How we can bring it conditions for the chess players all over the world, including all the
Yani the chess in school.